Agar BYD kompaniyasini sotuv bo'yicha chempion bo'lgan modelini eng arzon narxga qidirib yurgan bo'lsangiz, videoni o'tkazib yubormang. Chunki bizada sotuvga BYD Champion 2026 restyling eng full komplektatsiyasi sotuvga kelgan. Mashinamizni to'liq zaryadka bilan 605 km masofani bosib o'tadi. 360 kamera, бесключевой доступ, кожаный salon, panorama lyuklarigacha jihozlangan, ko'rishingiz mumkin. Rullari o'zgargan, обдув, обогрев сиденья lari ham bor. Orqa ko'rinishlari, joy ancha keng orqa qatorlarida. Bagajlari электронный. Sig'imi ham ancha keng. Bu mashinaga o'zi ortiqcha ta'rif shart emas. Xalqimizni sinovidan o'tgan eng ko'p sotiladigan modellardan bittasi. Ko'chada 30 mingga chiqib ketgan paytda xuddi shu mashinani bizadan 29 mingga xarid qilishingiz mumkin. Naqd va nasiya savdoga shoshilib qolinglar.